Yuring, kelinposhsha, Solihada zo'r скидка lar boshlashibdi. Uchta kiyim olsangiz, bitta tekinga hadya ekan. Bir ko'ringlarchi. Ancha zo'r, oyijon. Voy, ko'pralar ham скидка ga tushib qolibdi, kelinposhsha. Mana buni qarang, kelinposhsha, qachondan beri kiygim kelyotgandi. Rosa chiroyli ekan, oyijon. Chiroylimi, yarashamiki menga? Rosa yarashadi. Siz o'ziga tanlab turing, men o'zimga tanlab kelaman. Voy, paytdan foydalanib oldingiz, kelinposhsha, shu yerda. Ay, kelinposhsha, bo'lib qoldingizmi? Oyijon, qarang, mana buni o'zimga oldim. Voy, chiroyli. Bunisini opajonga oldim, Voy, qarang. Baraka toping, baraka toping. Kassada kim? Singlim, sizmisiz? Manmi, opajon? Qaravaring, voy, shunda Assalomu скидка lar alaykum. boshlabdi. Va alaykum assalom. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Tanlab olibsiz, ha? Ha, mana shu uchta kiyim Tanlab tanladim. olibsiz. Uchta скидка olganga bizda hadyamiz bor. Xabaringlar bo'lsa Voy, kerak. baraka topinglar. Reklamalar ham chiqqan. Mana shu uchta libosdan tanlab olinglar bittasini hadyalikka sizlarga. Voy, rahmat, baraka topinglar. Yaxshi ishlarni boshlabsizlar, xayrli bo'lsin. Kelinposhsha, qaysinisidan tanlaymiz? Oyijon, bu hadyalik ko'ylaklar kimga mo'ljalag'on? Sizni oq yub oq taragan qudajonimga hadyalik qilmoqchiman, kelinposhsha. Rahmat, oyijon. Sizlar ham bizaga o'xshab ham скидка da, ham tekinga hadya olmoqchi bo'lsanglar, Soliha butikda kutamiz hammanglarni.